ota onam hayotlik paytlarida shularga atab qo'shiq aytmagan ekanman. Negaki, xuddi ular abadiyday, hamisha meni yonimda yuradiganday. Har bir san'atkor bir ijodida bir yangilikni yaratish uchun ko'proq kitob varaqlaydi, she'rlarga murojaat qiladi. Ona haqida shuncha she'r o'qiyman, shuncha qo'shiqlar eshitaman. Baribir nimadir yetmayotganga o'xshaveradi. Nimadir so'z kamga o'xshaveradi. O'ylab qarasam, ona uchun, ota uchun, yurt uchun so'z yo'q ekan. Ularni shu darajada to'ldirib berish uchun. Ona o'rnini hech kim bosa olmaydi. Na opa, na singil, na bir yaqin. Onani bir yuragingda bir alohida tog'chasi bor. Aynan shu ashulam tayyor bo'lgandan keyin mening yurtim, mening faxrim loyihasida mana shu qo'shiq bilan ishtirok etishni o'zim taklif etdim va mana shu loyihada ishtirok etayotganimdan juda ham xursandman. Hozirgi aytiladigan ona deb nomlangan qo'shig'im sizlarga ma'qul kelsa, yuragingizga bir chiz etib tekkan joyi bo'lsa, o'zingizlar baholanglar. Yuragingda g'am bo'lmas, mehribon onang bo'lsa, g'am chekkanidam bo'lmas, mehribon onang bo'lsa, baxtli kechar onlaring, dard bilmagay jonlaring, kulfatlaring ham bo'lmas, mehribon onang bo'lsa, mehribon onang bo'lsa, zinda qolib asragay seni o'zi, zinda qolib ko'zyay asragay seni o'zi, kiprigingdan ham bo'lmas mehribon onang bo'lsa, kiprigingdan ham bo'lmas mehribon onang bo'lsa, davo solib sehridan, davo olib mehridan, ruhing o'chgan sham bo'lmas mehribon onang bo'lsa, zinda qolib ko'zi asragay seni o'zi, kiprigingdan ham bo'lmas mehribon onang bo'lsa. Qolib ko'zim asragay seni o'zi,
kimdanam bulmas mehriban onayni bolsa kiprigimdanam bulmas mehriban onayni bolsa mehriban onayni bolsa mehriban onayni bolsa mehriban Tanlang, ovoz bering. Har bir ovozning o'z kuchi bor.